זה לא סופר גז הכלים. אקש תמונדן תירורצ'ו תשקילות דיב אילון קלינגן, חזבולוך ג'נגרי גירו חטקסי חסן נסרולוך, ביירות תאושטרלגן זרבלר נטיג'סטה אולדרלגן. İsrail armiyasining matbuot kotibi Avichi Adri X kanalida bergan bayonotida Nasrulloh bilan bir qatorda Hezbollohning janubiy fronti qo'mondoni Ali Karki va guruhning boshqa qo'mondonlari o'ldirilganini ma'lum qildi. İsrail harbiylari 28 sentyabr kuni erta tongda Beyrut janubidagi va Livan sharqidagi Beka vodiysidagi Hezbolloh nishonlariga qarshi zarbalar berdi. Zarbalardan keyin Nasrullohning taqdiri haqida hech qanday ma'lumot yo'q edi, jangari guruh bu haqda izoh bermagan. Biroq Isroil matbuoti 28 sentyabr kuni erta tongda Nasrulloh va uning qizi Zaynab Nasrulloh o'ldirilgani haqida xabarni tarqatdi. Hizbulloh bu xabarni tasdiqlamadi. Nasrullohning o'g'li Xodi 1997 yilda Isroil qo'shinlariga qarshi janglarda halok bo'lgan. Isroil harbiylari Nasrullohning ismini rasman tilga olmay, faqat Hizbullohning markaziy qarorgohi hujumda nishonga olinganini aytdi. Eron bilan ittifoqchi Hizbulloh Qo'shma Shtatlar tomonidan terrorchi tashkilot deb tan olingan. Yevropa ittifoqi esa uning qurolli qanotini qora ro'yxatga kiritgan, lekin siyosiy partiyasini emas. Hizbullohning siyosiy partiyasi Livan parlamentida o'rinlarga ega. İsrail armiyasi matbuot kotibi kontradmiral Daniel Hagerining aytishicha, mamlakat kuchlari turajoy binolari ostida joylashgan Hizbullohning asosiy qarorgohini nishonga olgan. Tarmoqda tarqalgan videolarda mahallada kuchli portlashlar bo'lganini ko'rish mumkin. Xalqaro inqiroz guruhi tahlilchisi Veyko Vimenning ozodlikka chiqishi Isroilning takror va takror zarbalari Hizbullohni butunlay yo'q qila olmagan bo'lsa-da, uni anchayin zaiflashtirgan. Agar Nasrullohning o'limi tasdiqlansa, bu Eron rahbariyati uchun AQSh tomonidan general Qosim Sulaymoniyning o'ldirilishidan keyingi eng og'ir zarba bo'ladi. Yarim tundan ko'p o'tmay Isroil harbiylari Beyrut janubidagi 3ta qo'shimcha binoga yangi zarbalar bergani va aholini evakuatsiya qilishga chaqirganidan so'ng Hizbulloh ushbu obyektlarda qurol saqlaganini da'vo qildi. Shuningdek, 28 sentyabr erta tongda qadimiy Tir shahrida hujumlar bo'lgani haqida xabar qilindi. Ukraina ichki ishlar vaziri Igor Klimenko Rossiyaning Sumidagi tibbiyot muassasasiga bergan zarbasi oqibatida kamida 6 kishi jumladan bir politsiyachi halok bo'lganini aytdi. Hozirda shikastlangan binodan bemorlar va shifokorlar evakuatsiya qilinmoqda. Jabrlanganlarning bu qadar ko'pligi Rossiya tez-tez ishlatib turadigan 2 marta zarba berish taktikasi bilan izohlandi. Birinchi zarbadan keyin qutqaruvchilar voqea joyiga yetib borishgan va o'sha paytda ikkinchi zarba ro'y bergan. Shaharning turar joy sektori ham hujumga tutildi deb xabar bermoqda Sumi viloyati harbiy boshqarmasi. Ukraina rasmiylariga ko'ra, Rossiya shanbaga o'tar kechasi 60 ta shahid tipidagi dronlar bilan hujum qilgan, shulardan 15 tasi Kiyev osmonida urib tushirilgan. Rossiyalik harbiy blogerlar va davlat matbuoti Rossiya kuchlari Ukrainadagi urush boshidan beri Rossiya hujumiga faol qarshilik ko'rsatib kelayotgan Uglidar shahriga hujum qilishni boshlagani haqida yozmoqda. Ammo Ukrainaning Donetsk viloyati rahbari Vadim Filashkin Rossiya qo'shinlari Uglidarga kirmagani, shahar chekkasida rus razvedka guruhlari harakat qilayotganini aytmoqda. Vashingtonda joylashgan urushni o'rganish instituti tahlilchilarining ta'kidlashicha, Rossiya Uglidarga qarshi hujumni kuchaytirgani belgilari bor. Shaharning ishg'ol etilishi Moskvaning keyingi istiqbollarini tubdan o'zgartirmaydi, chunki uning muhim yo'llarini nazorat qilish kabi strategik ahamiyati endi qolmagan. Rossiya prezidenti Vladimir Putinning aytishicha, Rossiyaning asosiy taktik maqsadi Ukraina janubi-sharqidagi Donbas mintaqasini butunlay egallab olishdir. Rossiya Ukrainaning 5dan 1 qismini, shu jumladan Donbasning qariyb 80%ini nazorat qilmoqda. Great honor to have you. Thank you. Zelenskiy Trump bilan uchrashuv juda mazmunli bo'lganini aytmoqda. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Nyu-Yorkda Donald Trump bilan muzokaralardan so'ng ijtimoiy tarmoqlarda video bilan post e'lon qildi. Unda u uchrashuvni mazmunli deb atadi. Biz Ukrainadagi vaziyatni va urushning xalqimiz uchun oqibatlarini batafsil muhokama qildik. Bu uchrashuv uchun sizga rahmat deb yozdi Zelenskiy. Donald Trump juma kuni Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyni Nyu-Yorkdagi Trump Tower qarorgohida kutib oldi. AQShning sobiq prezidenti kelasi oyda bo'ladigan saylovda Respublikachilar partiyasidan prezidentlikka nomzod Trump Ukraina rahbarining Rossiya bilan urushni tugatish bo'yicha g'alaba rejasini muhokama qilish uchun u bilan so'nggi 5 yildagi ilk uchrashuvini o'tkazdi. Menimcha biz Ukrainadagi urushni to'xtatish kerak va Putin bu urushda g'alaba qozona olmaydi degan umumiy fikrga egamiz.
Demak, biz juda yaxshi munosabatlarga egamiz va shu bilan birga siz bilganingizdek, prezident Putin bilan ham juda yaxshi munosabatlarga egamiz. Va o'ylaymanki, agar saylovda g'alaba qozonsak, biz buni juda tez hal qilamiz. Respublikachilar partiyasidan prezidentlikka nomzod Donald Trump Zelenskiyni olqishladi, lekin u Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan ham mustahkam aloqada ekanligini ta'kidladi. So'nggi kunlarda prezidentlik saylovida respublikachilar nomzodi bo'lmoq Donald Trump Zelenskiyni keskin tanqid qilib, uni AQShni Rossiya bilan urushga tortishga urinishda aybladi. Janob Trump Shimoliy Karolinadagi saylovoldi targ'ibot mitingi chog'ida Ukraina endi yo'q, uylar vayron bo'ldi, shaharlar yo'q bo'lib ketdi, biz esa millionlab dollarlarni sovurishda davom etmoqdamiz, deya aytgan Trump. Zelenskiyning Washingtonda tashrifi chog'ida prezident Joe Biden Ukrainaga 8 milliard dollardan ortiq yangi harbiy yordam paketini e'lon qildi. Kamala Harris esa Ukrainani qo'llab-quvvatlashini yana bir bor tasdiqladi. Xitoy va Braziliya boshqa global janub mamlakatlari bilan birgalikda Ukraina inqirozini tinch yo'l bilan hal qilishda yordam berish uchun Tinchlik do'stlari platformasini tashkil qiladi. Bu haqida Xitoy tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Lin Jian juma kuni Pekinda bo'lib o'tgan matbuot brifingida ma'lum qildi. Lianning qayd etishicha, davom etayotgan Ukraina inqirozi xalqaro xavotirlarni kuchaytirar ekan, jahon hamjamiyatining tinchlik va muloqotga chaqiruvlari kuchaygan. Hozirda Ukraina inqirozi cho'zilib, avj olish va tarqalish xavfi ortib bormoqda. Avvalroq Xitoy va Braziliya birgalikda Ukraina inqirozini siyosiy yo'l bilan hal etish tarafdori bo'lgan 6 bandlik konsensusni e'lon qilgan edilar. Oxirgi paytlarda xalqaro hamjamiyatning tinchlik va muloqotga chaqiruvlari kuchayib, tinchlikka yordam beradigan muhitni faol ravishda mustahkamlash va hal qilish uchun shart-sharoit yaratish uchun birlashayotgan Global Janub mamlakatlari soni ortib bormoqda. Lianning aytishicha, ochiq platforma Ukraina inqirozining siyosiy yechimiga konstruktiv yordam beradigan inklyuziv muloqotni rivojlantirishga qaratilgan. Xitoy, Braziliya va boshqa global janub bir xil qarashga ega davlatlar Ukraina inqirozi bo'yicha Tinchlik do'stlari platformasini yaratish arafasida. Tinchlik do'stlari yopiq guruh emas, balki u raqobat yoki qarama-qarshilikka intilayotgan emas, balki Tinchlik do'stlari tinchlik uchun tug'iladi va u xalqaro hamjamiyat tomonidan qabul qilinishi kerak xolis va oqilona ovoz berish va Ukrainaning inqirozi Ukraina masalasini siyosiy yo'l bilan hal qilishda konstruktiv rol o'ynaydi. 24 avgust kuni Reuters axborot agentligining xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi Ryan Evans o'limiga sabab bo'lgan Ukraina sharqidagi mehmonxonaga raketa hujumini Rostov janubidagi chegara hududida joylashgan Rossiya kuchlari amalga oshirgan. O'sha hujumda agentlikning 2 jurnalisti yaralangan edi. Ukraina razvedka xizmatlari 24 avgust kungi hujumning ilgari xabar qilinmagan tafsilotlarini ochiqladi. Ularga ko'ra, raketa Ukraina chegarasi yaqinidagi Azov dengizi sohilida, Rossiyaning Taganrog shahri yaqinidagi joydan uchirilgan. Razvedka xizmatlarining ta'kidlashicha, o'sha paytda uchirish maydonchasi yaqinida Rossiyaning 2 bo'linmasi ishlagan. 49-chi armiyaning 1-chi gvardiya raketa brigadasi va 35-chi armiyaning 107-chi gvardiya raketa brigadasi. Ukraina armiyasi bosh shtabi Reuters agentligining savollariga alohida yozma javoblar berib, Taganrog yaqinida hujumni amalga oshirishi mumkin bo'lgan 3-chi bo'linma ham borligini aytdi. Bu 8-chi armiyaning 47-chi raketa brigadasidir. Boshda bayonotda aytilishicha, Rossiyaga tegishli Iskandar 9M723 ballistik raketasi soat kechki 10:28 da uchirilgan va Reuters jamoasi joylashgan Kramatorskdagi Sapfir mehmonxonasiga 7 daqiqa o'tib urilgan. Bosh shtabning ta'kidlashicha, Iskandar M mo'ljalni aniq oladi, biroq Rossiya tomoni Sapfirni ataylab urganmi yoki tasodifan, bu haqda qo'shimcha ma'lumot yo'q. Kreml matbuot kotibi Dmitriy Peskov Reuters agentligining savollarga yozma tarzda bu savolga qurolli kuchlar javob berishi mumkinligini aytdi. O'z navbatida, biz yana bir bor takrorlashimiz mumkin, qurolli kuchlarimiz faqat harbiy infratuzilma bilan bevosita yoki bilvosita bog'langan obyektlarga zarba beradi, deya qo'shimcha qildi Peskov. Rossiya rasmiylari Ukrainada tinch aholini ataylab nishonga olmaganini aytib keladi, lekin urush davomida Rossiya hujumlaridan
asosan tinch aholi nobud bo'lmoqda. Bugun yana shular Ukraina, Yaqin Sharq va O'zbekistonda bo'layotgan voqea-hodisalarni Ozodlik sayti va ijtimoiy tarmoqlardagi kanallarda kuzatib boring. Ushbu video ostiga like bosing va uni tarmoqlarda ulashing. Xayr, omon bo'ling.